ahli ilmni hurmat qilish haqida ikkita misol beraman. Birinchisi Yorqinjon aka hayotlarida bo'lgan nimalardan. Chunki o'zlari shunaqa edilar. O'zbekiston va Qirg'izistonda hech kim ismini eshitmagan olimlar topib kelib ziyorat qilardilar. Bir kun yoshlik vaqtlarida Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining uylariga ziyoratga keldilar. Yorqinjon aka. Domla ziyoratga kelganlar, endi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari tanimaydilar. Yorqinjon aka tanimaydilar. Shoshib turgan vaqtlar ekan, bir joyga ketishlari kerak ekan, keyin aytibdilarki, Yorqinjon domla, bir ikkita domla savolim bor, shuni so'rab ketaman debdilar. Uchta savol berganlar, ikkitasiga javob berganlar, shayx hazratlar uchinchisiga kitob ko'rishimiz kerak ekan deb turib, eshigini ochib, hali ovqatni oshga aylantirib olinglar debdilar. Ahli ilmga bo'lgan hurmatni qarang shayx hazratlarda. Ahli ilmga bo'lgan hurmatda ishlarni hamma narsani tashlab turib, bir ahli ilm oldilarga kelganlarni farqiga bordilar va haligindan foydalanishni nima qildilar. Bo'lmasa qanday olim zot bo'lganlar. Bizchi arzimagan ishimizni deb turib, oddiy juma suhbat nimasi bo'ladi, bir haftada bir suhbat bo'ladi, shunda ham ishimizni tashlab kelamiz. Chunki olimlarning vafoti bejiz emas, chunki biz qadriga yetmay qo'ydik.